Do'stlar, kichik o'kichalar narx-navosi bilan endi tanishtiramiz. Shu o'kichamiz dehqonlardan 3 million 700 savdosi bo'ldi. 4 ta tayiga borsa ham baraka bo'ladi. Mollar qulay. Mana shunday o'kichalardan so'raganlar juda ko'p. Like'larni bossangiz videomizni boshladik. Kanalda yangilar olmay qo'yasiz. Videolar yoqsa kommentariya yozib qo'yish esdan chiqmasin. 2023 yil 13 may sanasi. Haftani shanba kuni Zang mol bozoridan kichik o'kichalarni sizlarga taqdim etamiz. Ey, tushiramiz aka. Qancha bo'ldi? 8 bo'lyapti. Savdosi. Ey, yashang mana. 3 million 800. 4 million 200. 4 million 200 bo'lsa baraka bo'ladi. 200 ni uchirib 4 million qilsa ham baraka bo'lsa kerak. Nasib bo'lsa. Axirroq bir akam, akam. Akam savdo bo'ladi. Bo'yla boshlaymiz. Yermaydi. Aka qancha savdo bo'lyapti? 61 ga berilmayapti. Mana 50 ming so'm mana shu shoxtor o'kizimizda o'rtaga pul qoldi. 50 ming so'm. Bepul ha. Bitta like. Bosinga barakasini aka. Butun mana xalq ko'rasiz. Ha, 50 ming. Butun Yevropa ko'ryapti. Zo'xta aka, sizga salom Zo'xta aka. Good bossing. Bo'pa qolim. Buni bajarasi ko'rsa qidiruvda mana shu bola. Aka, qidiruvda. 50 ming so'm mana shu molimizda o'rtasida pul qoldi. Mana shohdor mol. Molam noyob. Noyob molam. Buni shoh, shoh. Matsekel. Buni it yer deydi. Buni bo'lsa hozir baraka bo'ladi. Qizg'in baraka bo'lgan mollarni sog'inganlar uchun, musofirda yurganlar uchun maxsus video. $6 million 200. Akalarimiz $6 million 150 so'rashadi. 50 ming so'm orada pul qo'yadi. Aka, men sizga 50 ming so'rayapman. 20 ming qarz beraman bosib. 80. Ey, oshmasin. Qancha ketdi? Qancha ketdi aka? 6 million 800 barakasini bersin aka. 6 million 800 ga baraka bo'ldi. Hozir o'tamiz. Mana molimiz xullas. Jazmaniga borsin. 30 ming so'm qoldi. Baraka bo'ldimi? Qanchaga? 61 yo. Ey, yashanga gap yo'q. Barakali bo'ladi, yaxshi tortishdi. Zo'r ketdi. Aka, sog'lik, jon sog' bo'lsin, barakasini bersin. Bo'l hammaga. Shu bugundan chiqadi videolar. Ertaga buni. Zo'xta aka mana, akamiz. Ey, yashang. Qiynalib oldingiz lekin. Kecha aytdim Zo'xtaga, shu balani topdim, o'g'lim kamera shu menga sovg'a qildi. Bo'ldi mana, nasib. Zo'xta aka mana salom yo'lladi. Like'ni bosing aka. Bo'pti. Like ishlaringdan chiqmay boshqa. Do'stlar, mana so'ragan Shavkat bobomizni oldiga keldik. Assalomu alaykum. Hammaga salom. Ey, yashang mana. Qanday bo'lyapti bozor? Birga berdi bekor. Shavkat bobomiz ikkita buyog'da o'kizib qopti. Ikkita buyog'da. To'rtta qoldimi? Bitta qoldi. To'rtta qoldi. Shahbozga ham to'ldik, sotdik. Bariga salom, hamma taniydiganlarga. Ey, yashang. Rossiyaga salom. Ha, Rossiyadagi. Sherjonga ham salom. Sherjon Ilhoq. Mana. Rossiyadagilarga salom. Gap yo'q mana. Joni sog' bo'lsin. Sen bor. Temur akam bor. Umrzor jiyam bor, To'raka bor. Hammasiga salom. Hammasiga salom. Mayli. Bo'pti. Xo'p, Shavkat bobo qanchadan bo'lyapti? Umid Rashidov. Umid Rashidov. Ha, shunday. YouTube'da. YouTube'da. Shavkat bobo qanchadan bo'lyapti o'zi? Qarang. Qaradik. Mana bo'ldi. Mana shu bilan mana uni 3 millionga berdim. U bilan mana shuni. Andijonlik ukaga. Ey, yashang. Osh bobo kelgan ekan, bitta ukamiz Andijonlikka berdik. Baraka bo'ldi. Olamizchi. Ola qoldi 58 bo'ladi. 58 57 gacha savdosi bo'lyapti. 6 bo'lsa baraka bo'ladi. Mana bu joydorchamizchi. Kelaylik sotdi joydorlar Ilhomnikka joydor. Joydor bor sotmayman men. Ilhom. Ilhom joydor bor. Ey, yashang bo'ldi. Baraka. Barakasini bersin Xudo xohlasa. Aka ko'ray. Nasib bo'lsa, ta'lim aroqni mol yedi.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchamang. Salomat. Qanday bo'lyapti o'kizlar? Zo'r. Savdosi qancha bo'ldi bu pachkachalar? 10.5 bo'ldi. Ikkalasi bir joyda. Ha, chiroyli narx bo'libdi. 10.5 ikkalasi bir joyda savdosi bo'lyapti. Mana o'kizimiz ham zo'r ekan. Semizgina. Savdoingizni bersin. Bu qancha bo'ldi? Hop, qayt. Qara. Mana bu yerda pachka o'kizchalarni ham ko'rsatamiz. Qancha bo'lib qopti? 6 savdosi. 6 million so'mga berilmadi bu o'kizimiz. Maydachi? Qora. Munimizchi? Mayda sari. Aka. Xo'p, 6 million so'mlikdan keyingilarni ko'rsatamiz. 3 million 300. Kichik urg'och, o'kizchamiz. Kichkina hali mana hali 1 yoshga ham to'lgani yo'q. Tomondan bu qizlar juda ko'p. Nasib bo'lsa bir boshdan narxlarda aytilganlarni aytib ketaveramiz. Qanchadan bo'ldi aka? 7 million bo'lyapti. Ikkalasi bir joyda. Bermadingiz. 7 dan qancha ko'tariladi? 72-70 bo'lsa. 72-73 bo'lsa baraka bo'ladi bu molimiz. Savdo bo'layotgan mollarni ham aytib o'tib ketay. Aka qancha savdo bo'layapti? Qancha? 4. Savdo soz bo'lyapti. Nasib sotilsa agar sotilgan narxini ham chiqaramiz. Bu qancha bo'ldi aka? 3 million 100. 3 million 100 ga berilmayapti. O'zingiz qancha aytasiz? 3 million 300. 3 million 300. 200 ming so'm orada. Aka, boraman, shu yerga boraman. Muchada turinglar, boraman. Qancha bo'ldi? Nechta pul aka, nima bu? Telefondan gaplashib ketyapti. Endi gap bo'ldi. Bo'ldi mana. 3 million 230 mingga baraka bo'lgan joyidan. Aka, bu qancha bo'ldi? 4 million. 4 million so'm savdosi bo'ldi, berilmadi. Ko'kcha narxiga qarab mana ko'raverasizlar. Ko'kchamiz. Qarodasi. Mollar katta kichikligi emas. Assalomu alaykum, Rashidov. Qanaqasiz? Charchamaysiz? 3 million 600 savdosi bo'ldi. Bunisi 3.5 savdosi bo'ldi. Mollarda narxini bugun sizlar bilan kichik o'kichalarda kuzatamiz. Albatta izoh qoldirasiz. Mana o'kizimiz. Soatimiz 9 bo'lyapti. Mana bu mollarda hammasi sotib olindi. Andijonda o'kizlari bepul bo'ldi. Ko'rayotgansiz, andijonlik Roshan akamiz. Hammasi sotib. Umid Rashidov. Mana shu mollarda hammasi sotib olingan mollar. Hey Roshan aka! Roshan aka! Zo'rmisiz? Futbolda, futbolda tirsakdan yeb qoldi. Hech narsa qorisi tubli degan. Ha, shunday. Zo'rmi? Nechta bo'ldi? Akamiz xullas molni teryapti. Bir chetdan ter bo'lyapti. Hammasi. Bu 5 million 100ga sotildi-ya. Barakasini bersin nasib bo'lsa mana. Bo'ylari 1.10 bor. O'kichamiz 5 million 100ga mana akalarimiz. Endi ko'p kishi bizni o'zimizda olmang deydi, shuning uchun so'rab, oshnalar ko'rsa mana, nasib sog'ingan oshnalar yillab yurganlar bor-da musofirda. Tanish bilishini ko'rsa xursand bo'ladi. O'kizlar ko'ryapsizmi, hammasi sotilgan. Endi sotilayotganlarni ham ko'rsatamiz. Katta o'kizimiz turibdi bozorda. Bobo, qanday zo'rmisiz? Charchamayapsizmi? Tugadimi? Hey yashang mana. Bugun mollar ancha tugabdi. Assalomu alaykum. Qanday mollar qimmat marzam? Arzon, arzon, mol arzon. Do'stlar, mollar anchagina taylagan. Mol arzon. Sotuvchilar qishloqdan, uydan sotadiganlar ham narx-navosini shunga qarab kelishtirib beraverasizlar. Mollar bozorda 2 haftadan beri savdoga anchagina tashlagan. Va qora qancha bo'ldi? 43 bo'lyapti. 43 savdosi bo'ldi mana shu o'kichamizda. Bunisi ham 41. 46 savdosi. Bularimiz 10 million 200 bo'lyapti. Ikkalasi bir joyda 10 million 200 savdosi bo'lyapti. Yaxshimisiz? Mana shu o'kichalarda narx-navosini so'raganlar uchun
köre verseniz böyle abi. 10 milyon 200 bin kalası bir köyde. Hadi bir daha. Güzel misin? Siz böyle. Umit. Şimdi. 15 gün verme like basın. Böyle öyle abi. O zaman tamam. Futbolda böyle. Valla bu kızlardan mutlaka görsatıp etkiler. Cihan kaç tane böyle yaptı bunlar? Yetti den de yapacak ya. Yetti. Kan ne böyle yaptı? Çerçevesen mi? Yetti milyondan. Kamı bor, söyle ver adam. Sağ dostçı. Şu adam da 64'den böyle. 6 milyon 400, 6 milyon 500'den saldolar böyle yaptı. Zor o kişiler. Ben avular diyeyim oz. Bitti körsetem şu tam onunla ötü. Hop, aki ötü kötü şuna. Ben şunu bitti körsetem ben avuyan zor eken. İyi bu ekalas yap. Çok kök kızlar. Ekalas hancı mı öldü? 12 milyon 600 kalı vermeyen bir kalası. Kalası bir cöyde, 12 milyon 600 ise 6 milyon 400'den 6 milyon 100'den savdalar bile yaptı. 6 milyon 400 savdası bir koktu. Olan o kızımız. Parodası yıkarıp, narkiyem, rengi yıkarıp, kamide 300-400 farkı getirir. Koramol, olamol, çıkıver abi. Rozimizni ukaxonlar. Kalangni ko'tar. Zo'rmi? Shunday ha. Like bosadimlar. Qanchadan bo'lyapti, jiyan? 5 million. Voy billar. To'rtalasi bir joyda 22 million so'mga berilmadi. Qancha bo'lsa beriladi? 20. Oladiganlar bir bilib qo'ysin. 20? 3 bo'lsa baraka bo'ladi. 1 2 3 4. Bo'ylari 1.15, 1.10'dan bu kızlardı bo'ylari. Şuna qarab, savdolarni ko'rayapsizlar. 22 milyonga berilmadi, 5.5'dan 23 bo'lsa baraka bo'ladi. Mana shu ukalarimizdan shedevr o'kizlar. Sotilgan mollarni ham so'raganlar uchun 58 yarimmi 58 o'zi? 58 yarimga baraka bo'ldi. 1.10'dan salgina balandroq bo'yi 58 yarimga baraka bo'ldi. Mana bu kızlar. Görüşürüz mümkün. Bu tam buradan bu. Bu kança bu kolda iken? Arzon yine. Beple Joy'dan mı taytın? Beple Joy'dan bu kolda bu. Kança bu kolda? 5 milyon bu kolda. 5 milyon saldosu bu kolda. Hıkkızda. Korundur, hıkkız. Xo'p, mana Ilhom akamizni hıkkızlarını hem endi bitta ko'rsatib o'tib ketaylik. Aylantirib kelaveramiz. Mana hop kızların narxi olsa hozir Ilhom akamiz topib narxini aytadi. Ilhom aka! Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Qanchadan bo'lyapti o'qlar? 63 6. Dron bilan sotyapsizlar tepadan turib. 63 6 dan savdosi bo'lyapti. Mana bu yerda katta o'kizlar bor Ilhom akamizda. Ularchi? Anasi 11, birisi 12. 11 ga 12 savdosi bo'lyapti. Nasib bo'lsa barakasini versin. Qanchaga sotilsa ham. Chiroyli narxlarda o'zimizda akaxonlarda o'kizi. Charchamayapsizmi Ilhom aka? Yashang. Mana ikkalasi bir joyda 15 million so'm baho qo'yilyapti mana shu o'kizimiz. Ozunlarikini ham o'tib ko'rsataman. O'kizlar pachkacha, o'kizlar. 15 million. Narigi bilan buni savdosi aytilishyapti. Mana bu yoqda ham yana variantlar bor. Qanday kerak bo'lsa hammasi bor. Katta, kichik, bir tekis ketaveradi. Bobur aka zo'rmisiz? Mana bular ham bor. Xo'p, endi dehqonlardan yana ko'rsatamiz. Dehqonlarda ularni ko'rsatay. Bunimiz 5.5, mana bu kattalarichi. 66 mana bunimiz ham zo'r ekan. 7 milliongacha bunimizni savdosi bo'lyapti. O'kizlar, kichik o'kizchalarda narxi o'sa. Bobo, bu qancha bo'lib qoldi, joydari? Yaxshimisiz? Ey, yashang, malades. Bizda obnachi bobolarimiz mana. Tanigan bilganlar bo'lsa, qarindoshlarga gap yo'q. Bizda muntazam kuzatib boradigan obnachimiz. Kuzatib boramiz. Qancha bo'lib qoldi, bobo? Bu 51 bo'lib qoldi. 51 savdosi. Bermadik. Bermadingiz. Qancha bo'lsa berasiz? 50 bo'lsa beraman. Endi g'ashtiga uraveramiz endi. Qaytgandan ko'ra sotsa yaxshi. Jon hisob bo'lsa mana. 5 million 100 ga ertalab berilmagan,
5 milyon bölsem şimdi bereket bölerdi, Allah olası. 6 yarım, 900 milyon saldosu bu kodda. Biri 20, büyüğü bu. Hazır tek tek kız yana bir kursatılıp gitmemiz, saldosu kançaya çıkardı. Caydarı ökücüler, laflarımız dayıp ökücüler. Baba yakışı mısınız? Kaç tane bu kodum anam? 4 milyon 800 yok kaldı. Bu, 4 milyon 800 göz sarı ökücüler. Bana bunlar için caydarı çalar. 3.800 3.5 3.5 sağ dolar böyle yaşayan geliyor. Ana arzı bozor boşlandı hocam. 9'dan öttü bozorumuz. Şavkat babanı indi bitti tuşurayık. Şavkat babanı.